Shayx Abdul Qodir Jiloni rahmatullohi alayhi Rabboniylikni anglash va rahmoniy fayzni qozonish kitobidan 6-majlis. Shayx Alloh u kishidan rozi bo'lsin 545-yili Shavvol oyining 17-kuni Rabot shahrida shunday dedilar: Ey Allohim, Muhammadga va u zotning oilalariga salom, salovatlar yuborgin. Parvardigoro, ustimizdan sabr va toqat yog'dir va qadamlarimizni sobit qil. Baqara surasi 250-oyat. Parvardigoro, bizga ne'matlaringni ko'paytir va ularga shukr etadiganlardan qil. Ey insonlar, sabr qiling. Albatta dunyoning barchasi ofat va musibatlardan iborat. Ne'mat bilan g'azab, xursandchilik bilan g'amginlik, kengchilik bilan torlik birgadir. Dunyoga hayotingizni bering va undan shariatga muvofiq nasibangizni oling. Albatta, dunyoning ba'zi narsalaridan foydalanishda manfaat bordir. Ey yigit, agar murid bo'lsang, shariat qo'li bilan, agar xos sodiq bo'lsang, amr qo'li bilan nasibangni ol. Agar qanoat qiluvchi yaqin banda bo'lsang, Allohning fe'li bilan nasibangni ol. Shunda u seni yetaklaydi va buyuradi, qaytaradi va seni harakatlantiradi. Xalq turlichadir. Omi, xos, xoslar xosi. Omi kishi taqvodor musulmon bo'lib, qo'li bilan shariatni mahkam tutadi va undan ajralmaydi, hamda Alloh taoloning so'ziga amal qiladi. Payg'ambar o'zi sizlarga ato etgan narsani olinglar. U zot sizlarni qaytargan narsadan qaytinglar va Allohdan qo'rqinglar. Albatta, Allohning jazosi qattiqdir. Hashr surasi 7-oyat. Agar nafsi mukammal bo'lib, shariatga zohiran va botinan amal qilsa, qalbi munavvar, ko'zi ravshan bo'ladi. Agar shariat qo'lidan biror narsa olsa, qalbi behojat bo'ladi va Haq azza va jallaning ilhomini istaydi. Zero uning ilhomi har bir narsada umumiydir. Alloh taolo aytadi: unga fisq fujurni ham, taqvosini ham ilhom qilib o'rgatib qo'ygan zotga qasamki. Va Shamsi surasi 8-oyat. Qalbi taqvo qilgan xos inson haqning ilhomiga muntazir bo'ladi va uning alomati ish zohirini olishdir. Bu tirikchilik do'konidagi narsalar uning mulki va uning izmidadir. So'ngra qalb nuri ziyodalashib, haqning huzuridagi narsaga muntazir bo'ladi. Iymon va Parvardigoriga nisbatan qurbat nuri, amal, sabr va xotirjamlik keladi. Bularning hammasi shariat haqlarini ado qilib, unga ergashganning samarasidir. Abdollar xoslarning xosi bo'lib, shariatdan fatvo so'rab, Alloh amriga, fe'liga harakatlantirishi va ilhomiga nazar qiladilar. Ey insonlar, Allohning tasarrufoti sizlarning qanday amal qilishingizga nazar qilish uchunmi? Sizlar sobitmisiz yoki orqaga chekinasizmi? Sodiqmisiz yoki yolg'onchimisiz? Kim qadariga muvofiq bo'lmasa, do'st ham, muvofiq ham bo'lmaydi. Kimki taqdirga rozi bo'lmasa, Alloh undan rozi bo'lmaydi va kim bermasa, unga berilmaydi. Ey johil, xohlagan narsangni almashtirib, o'zgartirishni xohlaysan. Alloh azza va jallani xohlasang, u seni buning aksiga muvofiq qiladi. Garchi o'lchovlar bo'lmaganida da'vo qiluvchining yolg'onchi ekanini bilmasding. Sinaylayotgan vaqtda javharlar ravshan bo'ladi. Haq azza va jallaga qarshi inkor qiluvchi nafsingni tiy. Agar nafsingni tiysang, boshqani tiyishga qodir bo'lasan. Iymoning quvvatiga ko'ra yomonliklar zavol topadi. Iymon zaiflashgan sari yomonliklarni ketkazishdan soqov bo'lib uyingda o'tirasan. Iymon qadami insu jindan bo'lgan shaytonlarga yo'liqqanda, balo ofatlar tushgan paytda sobit turishdir.
iymoning qadamida sobit bo'lmasa, iymonni da'vo qilma. Barcha narsalardan g'azablan va yaratuvchiga muhabbat qo'y. Albatta u xohlasa sen yomon ko'rgan, g'azab qilgan narsalarni yaxshi ko'rsatib qo'yadi. Uning izmida muhofazalangan bo'lasan, chunki u seni yaxshi ko'radi. Shuning uchun Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytganlar: "Menga dunyolaringizdan 3 tasi yaxshi ko'rsatildi. Xushbo'ylik, ayollar va namoz ko'zimning quvonchi qilindi." Hokim rivoyati. Qalbing Allohdan boshqa narsalardan forig' bo'lsin. Shunda u senga o'zi xohlagan narsani yaxshi ko'rsatadi. Shuning bilan 6-majlis nihoyasiga yetdi.